Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz mana shu joylarga baliq ovlashga keldik. Baliq ko'p tutyapmiz shu yerda. Oldingi safar ham 3 ta laqa tutdik. 2 ta laqa, bittasi marinkami, ustashkami. Shuning uchun yana bir safar keldik. Mana bu yerda qamish bosib yotibdi. Mana ukam bilan. Assalomu alaykum, yaxshisizlar? Mana shu joylarda tutamiz. Bu yaxshi joyda, sal aylanma ketgan, aylanma suv. Juda baliqlar ham ko'p bo'ladi deb o'ylayman. Mana ukam montaj qilyapti. Yaxshisiz? Bugun biz laqaga yana keldik. Mana bugun o'zim qo'ldan kelgancha laqa montaj qildim. Laqa montaj qilganmiz. Mana yerda 70 grammlik krujiklar, bu yerda 8 gramm poplov qo'ydim. Bu yerda oddiy bir shlanka desa ham bo'ladi. Keyin mana 2 talik kurchok, hozir chuvalchanglarni ilib, buni tashlaymiz. Bu suvda bu pastga tushib turadi, bu poplov ko'tarib turadi. Qisqasi loyga tushib qolmaydi. Bizning yerlar chunki loyda sal. Shuning uchun bunaqa juda ham zo'r ishlaydi laqaga. Mana yana bitta. Yana bitta. Mana chuvalchanglarni ilib yaxshilab dirtib tashlaymiz. Ana qarmoq tashlaymiz endi. Mana bismillahirrohmanirrohim. Ye. O'tiradi bizda odatiy holat. Bismillah. Qo'ygan bo'ldik. Qarmoqimiz qanaqa tushdi bilmadimmi? Lekin yildan to'g'rilashim berib uzoq o'chmayapti. O'zim xohlagandek otolmayapman. Ana qarmoqni tashlab qo'ydik. Menchalik xudo yaxshi tushdi. Nasib bo'lsa, rezultatni ko'ramiz. Qarmoq otish jarayoni. Ikkita qarmoq tashlab qo'ydik. Ana 3-chi qarmoq ham otilmoqda. Otmayman. Qani otchi? Qayerdadir ot. O'rab berdim. Chuqur joylarga otdi. Hayvon nima bu? Chiqib qo'ydim, ha. Bo'ladi. Yaxshi tushdi. Zo'r. Mana bu joy ham chuqur emas. Shu joyni kelib turibdi. Mana shu joylar chuqur emas, lekin qarmoq tashlayotgan narigi taraflar mana shu uje chuqur. Baliq ko'p. Chota ana qarmoq sal ko'rinayotgan bo'lsa sal uchun qimildayapti. Bilmadim endi oqimgami yoki baliqmi kichkina ko'ramiz endi. Lekin oddiy endi boshladik. Nasib bo'lsa kechgacha baliq tutib ketamiz degan o'ydaman. Endi biz oddiy o'zimiz qilgan qarmoqlarni mana qilib tashlaymiz. Mana oddiy yog'ochlar qilingan. Bo'ladi shu. Yerga tirab qo'ysa endi. Bo'yna beri bu qarmog'imiz uchi qimlayapti. Hozir ko'ramiz endi. Baliq o'ygan. Shunchaki oqimga qimlabdi qarmog'imiz. Buni qaytadan tashlab qo'yamiz. Do'stlar, shunaqa ikkita qarmoq tashlaymiz. Ikkalasi ham o'sha cho'lchang ulangan. Tushgan. Buni yotamiz. Bu joyga qo'yib turaylik. Birinchi buni tirab qo'yaylik. Ichi ketar ekan. Buni yotamiz. Bismillah. Oh.
Yaxshi tushdi. Leskasi ko'rmayapti lekin yo tutib ketdim, botib ketdim. Shuncha kirib qo'ydim sizga. Juda mana shu qarmoqda baliq qilinganga o'xshaydi. Uchi jibrlayapti. Hozir tekshiramiz. Hozir mana ko'ramiz. Qattiq yer qo'yamiz. Oka, ikkinchi marta o'sha aldadi yuboru. Xudo bu qarmoqni joyi beramasa u. Odamni yomon aldayapti boru. Yo, baliq o'ynayapti yoki oqim tortyapti boru. Hech qanaqa Mana endi buni otamiz. Avvalgi safar ham shu yoqqa otgandik. Mana shuni qadab qo'yganim. Ilinganini bilmasdan shu olgandik. Qotirib qo'yamiz. Qani uchib ketmasligi uchun. Mana. Mana. Shilkasi uzilmasgan uchun. Chuqurlashib ketibdi. Ana bitirib qo'yapti. Yo-moyo. Avvalgi safar shunaqa xizmat qilgandim. Mana bu safar esa mana shu yoqqa tekis joy qo'yaman o'tirish uchun. Shu jaring soyasi yaxshi tushadi bu joyga. Baliq ovida telefon o'tiribdi. Telefon ovi. Hali baliq tutilmadi. Xudo xolasa tutilib qolar. Mana. Biz mana shu yerda ujin boshlab qo'ydik. Mana. Bu xo'rda qatiq qo'shilgan tuxum, non. Mana. Maza qilib yeymiz. Video прям. Mata dingesar. Chimarela. Siz ketyapti-da. Bilmadim qayerga ketyapti siz. Oye, hadi akyavatırım ya. Hadi akyavatırım ya. Reaksiyonunuz yok. Yok, gerçek. Mana уже 5 soatdan beri o'tiribmiz. Juda yaxshi baliq ilingani yo'q. Bilmadim, lekin avvalgi safar ko'p ilingandi. Hey. Bu safar juda yaxshi ilinmayapti. No, ipalama. Sen qildingmi? Yo'q, nima? Shunaqa javob bo'lsa, tunda tashab ketib ertalab tekshiramizmi?
Mana o'sha ertalab ham bo'ldi. Kecha hamma narsalarni tashlab ketgandik, hamma qarmoqlarimizni. Kecha shu hech narsa tushmagani uchun shu tashlab ketdik. Narigi taraflarga tashlagandik qarmoqlarni. Juda yo'q, juda bu safar ertalab qarasak. Temolin spinninglarni tashlab ketganmiz. Sog'lik qilmagan, lekin to'g'risini aytsam, baliq ilinsa yaxshi, lekin qarmoq ketqazsa achinamiz-da. Mana 3 ta qarmoq qo'liga chiqib turibdi ekan. Mana вообще suvga cho'kib ketibdi. Hozir olamiz. Hozir endi olamiz. Bu qarmog'imizga baliqimiz tushib ketgan chunki qarmog'imiz bormadi, baliq yo'q ekan. Endi boshqa nimalarni tekshiramiz. Musorni ham o'zi yig'ib olibdi-da. Baliq nima ham, bunga ham musor faqat. Bunga ham ixtiyorilmabdi. Bu qarmoqni ko'ramiz endi. Menchalik bunday ham qismaydi, vau. Yerla. Baqa baliq ushladigan oxiri. Ey. Baqa kattaligini ko'rasizlar. Qo'limda ko'rasizlar mana. Uzunligini ko'rasizlar. Asheng, o'ta go'zal. Ana. Afsuski buni bu qarmog'imiz baliq ko'rmagan. Ana akalar bu qarmoqni ko'ramiz endi. Akalar, baliq og'izdan chiqib ketdi mana. Ushladim, og'izdan chiqib ketdi kurchak. Suvga yuvor. Ağzını. Oh. Bu qanaqa baliq endi? Usach, marinka. Biz faqat laqabini olamiz. Aslında biz laqablar qo'yamiz. Oldingizdan kattalendi. Oldingi safar bilmadim. Mana shu tomonda shunora usach ko'p ekan yoki marinkami bilmadim. Mana shunaqa baliq ko'p ekan. Tillasi bor. Yaxshi lekin. Mana qarmoqli qaranglar. Sinib ketdi. Tezroq. O'zing olsa yig'olib. Yo'q, men osilib qoldi-yu. Bitta tortgandim. Sinib ketdi shunaqasiga. Tarmoqda. Bu mergan ishi. Mana bugungi ovimiz ham tugadi. Hamma narsani yig'ishtiryapmiz. Shaxsan yig'ishtirib olmasin dedi. Aldi yoradi. Hozircha bitta laqab bilan bitta marinkami, usachmi tutdik. Endi usachni qo'yib yuboramiz. Qasiga. Mana bugungi ovimiz ham tugadi. Qarmoqlar hammasini yig'ishtirib oldik уже. Faqat endi uyga qaytish qoldi. To'g'risini aytsam, kecha qarmoq tashladik, kechqurun ilinmadi. Ertalab ko'rsak, bitta laqab, bitta marinkali ustashmi shunaqa chiqdi. Hozir sizlarga buni ko'rsataman. Bugungi ovlar. Bismillah. Ana. Qochaman deydi-yu. Baqa balig'imiz.
taxminan poni o'zi. O'zi hayajonlanib ketdi. Mana. Kattagina laqa baliq. Yaxshi. Mana ikkinchi og'imiz marinkami, usachmi bilmadim. Taxminan bir qarjizdan teva mana bir 25 sm bor. Men o'ylovlari bor ekan, shunga usachni o'ylayapman. Mana yaxshilab ko'ringlar. Mana. Endi buni nima qilamiz? Qo'yaveramiz. Bundan oldin safar kichkinasini ushlagandik, bu safar o'rtanchasi, asli ikkinchi safar kattasini ushlab buni ham qo'yaveramiz. Ketdi. Ye bu qo'yib yuborishing kerak edi, unishaman deyapti. Ketdi. O'ydi. O'ch kimir. Baliq yomg'iri bo'ldi. Chavna qolish shart emas edi. Bo'ldi endi. Qaytamiz uyga.